Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, parranda ishqibozlari. Akalar, bu yerda jo'jamiz, asosan hozirgi kunda 6000 ta jo'jamiz bor, burler jo'jalarimiz. Nomi esa Ross 308, go'shtga boqiladigan jo'jalarimiz. Parranda ishqibozlari, akalar, qiziqadiganlar bo'lsa, qo'ldan kelgancha hali noldan jo'ja boqishni o'rgatamiz. Qiziqadiganlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar. Mana bu apparat liniyalarimiz. Bundan avtomat liniyalar, sensorli, avtomatik yemni bu tomonga solib qo'yiladi, avtomatik yemlar ketaveradi. Hozirgi kunda jo'jamiz 39 kunlik, 48 kunlik jo'jani vaznini beryapti ekan. Qiziqadigan akalarimizga aytamiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'ldan kelgancha bundan ham yaxshi videolar chiqarishga harakat qilamiz.